Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Marhamat, hozir biz sizlarga ikki bosh ona bola sigir ko'rsatib o'tamiz. Agar kimga ma'qul kelsa, bemalol xaridorlik qilishlaring mumkin. Bu sotuvdagi sigirlar, azizlar. Xo'p. Assalomu alaykum. Барои тамошобинони тоҷик тамошобин, марҳамат, мо барои шумоён ду сар гови очабачаро тақдим мекунем. Хуш омадед барои канали Ҳалол Бозор ТВ, ки барои ки маъқул бошад, харидорӣ карданатон мумкин аст. Ин говҳо барои фурӯш бароварда истодааст. Хоб, якум забони ӯзбекӣ гап мезанем, баъд забони тоҷикӣ. Видеоро камтар гузаред, забони тоҷикӣ гап мезанем, бародарон. Hurmatli tomoshabinlar, marhamat, hozir biz sizlarga birinchi raqamli sigirimizni ko'rsatib o'tamiz. Keling, buni yuvoshligidan boshlaylik. Odamlar savol tug'iladi: sigir yuvoshmikin yo teparmikin degan. Mana, iydir ham shart emas, azizlar. Sigirni yelini shunchalik muloyimki, sut ham oqishi mumkin. Mana, biron joyida kamchiligi yo'q. Ikki tarafdan o'tirib sog'sa ham sog'iladigan sigirlardan bular, azizlar. Sigirimiz tishi to'rkurak bo'lib, ikkinchi balasi, bu yonidagi balasi 16-, azizlar. Buni payshanba kuni saharda tuqqan. Bugun kun bozor, 3 kun bo'ldi. 3 kunlik 16-, azizlar. Endi sigirimizni bu tarafidan ham sog'ishga o'tamiz. Mana, tomoshabinlar, bu sigirimiz rosa yuvosh. Endi sigirimizni yeb ichishiga kelsak, yeb ichishiga garantiya beriladi. Tepmasligiga, suzmasligiga va biron joyda kasalligi yo'qligiga ham garantiya beriladi. Hurmatli tomoshabinlar, bu sigirimiz oqsil, xarason, har xil kasalliklardan toza, чётко. Kim xaridor bo'lsa, bemalol telefon qilib sotib olish mumkin. Xullas, bu sigirimiz birinchi raqamli sigir edi. Narx masalasiga kelsak, sigirimizni narxi rapparasa 24 500 somon deyiladi. Kami bor, azizlar. Telefon qilib, bemalol telefonda gaplashaveramiz. Raqamlarimizni videoni tagiga qoldiramiz. Бародароне ки тоҷики тамошобин, марҳамат, барои шумоён тарҷума мекунем. Ин гов буд як рақами як, гови рақами якум. Бачаш 3 рӯза, 16-. Акун гов худаш чордандон, дуюм зой аст. Шир, масъалаи шираш бошад, аз бачаш дигар 7-8 литр шир дорад. Ғайр аз бачаш ягон камбудӣ надорад. Дар чорчакаҳош ҳар чор чорчак кор мекунад, ягон камбудӣ надорад, мегӯям. Хулоса, аз худатон. Мана, бародаро, ягон камбудӣ нест. Ча ҷаноб, мана, ин буд гови рақами якум. Акнун мегузарем ба гови рақами дуюм. Hurmatli tomoshabinlar, ikkinchi raqamli sigirimizga keldik. Bu sigirimiz 8 litr suti bor balasidan tashqari. Balasini to'ydirib, sizni ham kun davomida 8 litr sut bilan ta'minlaydi. To'rtta soskasini ham ishlashiga garantiya. Mana, hammasi joyida, azizlar. Paqirni to'ldirib chiqinglar, ikkita sigir sog'ib. Mana balasi, bu balasi 5 kunlik, 16. Mana, Xudo xohlasa, kelajagi bor buni ham. Yaxshi sut berib, yaxshi tarbiya bo'lsa, bu 16-chamiz ham katta sigir bo'ladi. Hurmatli tomoshabinlar, bu sigirimiz tishi 8 kurak, katta katta. Endi xulosa o'zlaringdan. Shoxini ham ko'rsatib o'tamiz. Mana, shoxini chizig'ini sanaydiganlarga. Shoxini ham ko'rsatib o'tamiz, azizlar, mana. Mana, tishlarini ham o'zi ko'rsatadi. Ke, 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 ke. Ke. Ke, ha, qo'ymadi. Hurmatli tomoshabinlar, bu sigirimiz balasidan tashqari 8 litr sutga ega. Balasi 16-, biron joyida kamchiligi yo'q. Hammasi joyida. Sigirimiz mana chorpalla, semizgina sigir. Eti baquvvat. Mana. Endi buni narx masalasiga kelsak, bunikini 25 ming somon deymiz. Kami borasizlar, bemalol telefon qilib sotib olishlaring mumkin. Бародароне ки тоҷики тамошобин, барои шумо тарҷума мекунем. Ин гов гови рақами дуюм аз бача, ғайр аз бачаш 8 литр шир дорад. Ин говро ҳам бачаш г'уножин аст, г'уножини 5 рӯза ва мебинем, ки mana тарафи дуюмаш, mana аз тарафи дуюм ҳам гов меҷӯшонад, ягон камбудӣ надорад. Xulosa, аз худатон яктаги лайк, подписаться ва баъди подписаться ҳатто дар комментария фикротонро гузоред. Бародарон, ин буд гови raqami duyum. Hurmatli tomoshabinlar, bu sigirimizni narxi 25 ming somon savdo bo'ladi, bunisi 24 500 somon savdo bo'ladi. Endi kelishib olaylik. Hamma, har bir inson ko'rgan, har ko'rgan inson videoni tagiga kommentariyaga narxi qimmat bo'lsa qimmat deb, arzon bo'lsa arzon deb yozib ketamiz. Mehnatimizni qadrlab, hurmat qilsangiz, bitta bitta layk bilan bitta bitta kommentariy yozib o'tib keting. Agar videolarimiz ma'qul bo'lsa, подписаться bo'lib qo'ying, yana keyingi videolarimiz ko'rish uchun. Бародароне ки тоҷики тамошобин, барои шумоён нархнома пешниҳод кардем. 25 ҳазор савдо мешавад, 24 500 сомон савдо мешавад. Барои ки кадом гов писанд аст, марҳамат, телефон карда харидорӣ карданатон мумкин аст. Хоб, як шарт мемонем, бародаро: касе ки ин видеоро бинад, яктаги поделиться мекунад ба одамон, яктаги комментария менависад, нархе ки говҳо қимат бошад, қимат гуфта нависед, арзон бошад, арзон гуфта нависед, ки ин барои мо, барои равнақ ёфтани канали мо ин зарур аст. Агар писанд бошад видео, яктаги лайк занед, агар писанд бошад, яктаги подписаться кунед. Бародаро, худо хоҳад, боз наворҳои навро барои шумоён бароварда мегирем. Ин буд гови рақами якум, ин буд гови рақами дуюм. Мана қадояшро мо аз дур ҳам мегирем. Бародаро, ин говҳо, инаш гови миёна, ваяш гови калон. Ҳар монда шудан дам мегирам гуфта истода. Мана, бародар, хай, саломат bo'linglar. Tomoshabinoni aziz, masalaи меҳрубонии гов, яъне ки бачаш худа ани худашми, инро месанҷем. Чо, ҷаноб, чо, эй, ба куҷо меравад? Ана, бародарони азиз, гов sanjida shud. Hurmatli tomoshabinlar, sigir sinovdan o'tdi, sigir o'zini balasi. Hurmatli tomoshabinlar, sigirni balasiga mehribonligini tekshirib ko'ramiz. Qani, o'zini balasimi, buzovi? Ha, cho, cho, cho. Yelilarni ham ko'rib o'taverasizlar, azizlar. Ana. Ana. Sigir tekshiruvdan o'tdi, o'zini balasini oldiga keldi. Ana, azizlar. Гов санҷида шуд, бародаро. Мана бачаи худаш аст. Яктаи лайка мезанем.